Bo'ldi, kirdim. Mana, bo'ldi, kirdim, Alibek. Hammaga salom, do'stlar. Alibek kim? Video quryapti. Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Asadbek Vini va bu yerda o'qib olishlaring mumkin o'zi. O'qib olishlaring mumkin. Asadbek Vini men, Sardorbek va Asadbek u. Asadbek va Sardorbek u. Uning ismi, xullas. Ha, mayli, o'yinni boshladik. U boydan kutyapti. Men bo'lsam uni himoya qilyapti. Armaniga. Bo'pti. Men ketaman. Loy kovlayman. Loy emas, tosh kovlagan. Endi ketay turdik. Video kamera to'xtab qolibdi-da. Bugun berdaligi chansi ham. Achimaydi endi. Atatum to'plab. Qum. Men hozir qum emas, tosh aslahalar yasayapman. Tosh teziram yasab tul. Endi nima qilaman? Bir o'zim. Hayotdek hol. Uram, uram. Qaytaman, qaytaman. Aa, et, et, o'sha usti. Erimdan ayrildim. Qani versak? Ayig'i bor. Versakda qilish bu Men nima va menga yana kerak bo'ladi. Elbek, senga bitta narsalar tashlab beraymi? Qaysi? Sandiqqa. Sandiq yasaymi? Ha, ketdi. Bizga rostdan ham sandiq kerak. Yo'q, tanimadim o'zi. Yangimisiz? Ha, yaqinda ishga kelgandim. Uchta daraxt Men yetib. shu xo'jayin ayolim. O'lmas kuladi. Uzr, kelmang. Xo'jayin xonasida emas, kelmang. Ata o'lmas kuladi. Oching. Qani, endi menga Bugunga et achib. bolta. Keyin sandiqqa senga ham narsalar solib. O'zi ochib berasan ekan. Keyin oching. Alibek, ana senga kerak bo'ladi. Bitta to'sadi. Voylatda. Narsalar ko'p-ku, endi senda ham. Ata mana o'lmas tatlib. Men Ata pastda tonda tuz. Ha, iyo. Voy, eshik ham qurib qo'yibdi. Voy, zo'r-ku. Bitta fakkel kerak xolos. Nima baribirning ichida. Narsalarni solyapsan. Bo'pti, men ham solyapman. Mana, keyin verstaging bormi? O'zimni verstagimni eshikni oldiga qo'yib qo'ydim. Beshta bor manetda. Bo'pti, kerak bo'lsa-da. Biz keldik, dada. Menimcha, sizni romantik. Hozir 5 minut ko'chaga chiqib kelay. Dada, Mana tomoni, tomoni. Bitta tomon. Ha, bet tomoni. Ha, bek tomonidan. Ata tonda tushib tur. Foydasi yo'q. Men tonda tushib. O'ta, o'ta, o'ta. O'ta, da, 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 da. Biz hozir Biz o'zimiz Alibek bor panga, men jiycha uyda o'tiray. Oy, xom xayol emas. Oshxonada yo'q ekan. Voy, voy, yo, necha kishi sig'adi? Ikki qavat qilmoqchimisan o'zi bu yerda? Ikki qavat qilib beraymi? Endi men siz to'shdan qilaman-da, yettita vatda. Ikkinchi qavatda men taxtadan yo'l quryapman, Alibek. Boshqa joyga yurgan ekan. Xonimizdan obod to'layvandi. Yetti ekan u. Ayollarga berilib o'tiribmiz. Novanam kelib donimizda. Yuram unaqada sizlar kelolmay qolyapsizlar. Bor ekan. Uylarida tugayapti bizda. Xonalarda. Ata, Daqqa savol. Daraxt tashi bor. Daq keladi menda. Ungacha tuvib olib kelib olaganda. Ungacha tuvib olib kelib olag uyga deyman. Ha, ikki qavat qildimi uyda? Bugun yetti bo'ladi. Ikkinchi qavatini ham qurdimi? Ha. Uyquxonada. Baby'miz! Baby'miz! Sen otarim! Aferin, ben! Akalang divandan. Ana akalar tushdi. Ana o'zinikiga. Ber bunga ham telefonda. O'zingiz bosing. Xafa bo'lavermang. Ha va kino bo'lyapti. Shunga ovoz zo'r kelyapti-da, biz ovozimiz ham eshitilmayapti-da. Nima qilding, Alibek? Serverdan o'tib yubordingmi meni? Asadbek chiqarib qo'y. Chiqarib qo'ysang, olib qo'yadi. Bo'lsa ham. Video bo'lyapman. Video mana shu yerda tugadi.